Jinsiy aloqa, seks erkak kishi uchun eng muhim va eng kerakli narsa. Ayollar uchun bu sal oxirgi darajada tursa ham, erkaklar uchun bu oxirgi darajada turolmaydi. Erkak kishi bu narsa haqida gapirsa yoki talab qilsa, buzuq, yengiltak, xayolingizda faqat shu, siz faqat mana shuni o'ylaysiz, sizga faqat shu narsa kerak. Hech qachon, ayollar, buni gapirmang. Bu erkak kishini tabiati, u bundan tashqarida bo'la olmaydi. Agar erkak kishi jinsiy aloqaga qiziqmasa, mana shunda xavotirlaning. Haqiqiy erkak kishi, haqiqiy to'laqonli, uni ehtiyojlarini qondiradigan, maza qiladigan jinsiy aloqani ayolidan kutadi. Va erkak kishi uchun eng dahshatlisi ayoli "Manga bu kerak emas, man yoqtirmayman, yaqinlashmang, yanami, man jonimga tegdi." Mumkin emas mana shunday qilish. Biz ayollar bunga juda yam e'tiborli bo'lishimiz kerak, lekin yana judayam nozik holatlar bor. Bu degani erkak xohlaganini qilish mumkin degani emas. Bu albatta kelishilgan holda va ikkala tarafga ma'qul bo'lgan holatda, ko'rinishda bo'lishi kerak. Shunchaki, ayollar, biling, erkak kishi uchun shu narsa muhim.